Surxondaryo viloyati Jarqo'rg'on tumanida umuman haqqat, adolat degan narsa yo'q. Mana endi meni bu boyvachchilar bir umrga yarim jon qilib tashladi. Mana kallam, mana shu joyida suyak yo'q, mana shu yerdan shu yergacha yirtilgan. Meni urmagan, men tanimagan, men bilmagan bolani aybdor qilib qamoq berdi Jarqo'rg'on tuman sudi. Bir o'limdan qolganman. Shuncha shikoyat jo'natganman, 100 dan ortiq shikoyat. Buning bir xiliga javob xati kelgan, bir xiliga kelmagan. Bosh qismini olgan tan jarohati yuzasidan bir umr nogironga aylanib qoldi. Ana endi bilmadim bundan tashqari men yana qancha jo'natsam qonuniy hal bo'lar ekan buncha xat. Bu meni urmoqda. Buni men tarbiyaman. Boshidan ikkilik yuzini yarab beraman. Jarqo'rg'on tumani bu masala bo'yicha adolatsizlik bo'yicha chirib ketgan. Chirib ketgan. Men Surxondaryo viloyati Jarqo'rg'on tumanidanman. Jarqo'rg'on tumani Polvonlar yurti mahallasidaman. 2019-yil ism familiyam Normatov Eldar Karamatov. 2019-yil 2-maydan 3-mayga o'tar kechasi, kech soat 23:00 chamasi men o'zimga tanish bo'lgan do'konga bordim. Toshkent shoh bekatining oldida katta yo'l yoqasida. Do'konning yoniga borib, bolalarimga shirinlik olaman deb shirinlik olayotgan vaqtimda orqamdan bir bola gapirdi menga. Nima ichib yuribsanmi? Buxot qilib yuribsanmi deb. Ichamanmi, ichmaymanmi? Sen nima ishing bor dedim. Deb keyin pulni sanab berib do'konchiga orqama qarasam o'zimga tanish bo'lgan Gayimov Akbar degan bola. Mendan 6 sinfgacha men bilan birga maktabda o'qiganda mendan 1 sinf katta o'qigan bola edi. Keyin unga aytdim, "Menga bunday hazil-o'zil o'yiningni qilma" dedim. Men sen bilan 1-2 marta hazillashib yurganim yo'q dedim. Keyin oldida bir bola keldi. Davlat nomeri Hyundai mashina deb yurardi. 101. Ismini bilmasdim. Hozir keyinchalik bilsam, ismi Jo'rayev Sherzod ekan. Keyin u keldi-da Gayimov Akbarga qarab, "Brat, nima gap?" dedi. Men aytdim, "Tushunmadim seni" dedim. "Hech gap yo'q, brating bilan tortishmaymiz, biz urushmaymiz, ketamiz" dedim. "Tanishim bo'ladi" dedim. "Keyin tushunmayman sen, sen kim?" dedi menga. "Men Normatov Eldorman" dedim. "Nima sen" dedi, "katta odammisan sen, ya bir boshliqmisan sen tanib" dedi. "Kim sen, kim deding" dedim. "Men aytayapman o'zim ism familiyam" dedim. "Aralashma uka" dedim. "Tinch hal bo'la, ketamiz biz" dedim. Keyin chap ko'zimga urdida shu vaqt. Keyin men 2-3 qadam dovdirab orqaga ketgan vaqtimda Gayimov Akbar yonboshimda chap tomonimda turib kallamga urgan ekan. Nima bilan urganini endi aniq bo'lyapti. Qattiq jism narsa bilan urdi-da, u shisha bilan urgan ekan-da, stalchni pivan shishasi bilan. Keyin men yerga yiqildim. Sekin yiqilib, "Keyin nima qilib qo'ydingiz, bratan? Nima qilib qo'ydingiz?" dedi. "Ha, men shunday qilaman" dedi-da, "biz nomer jentrada", keyin qochib ketdi. U qochib ketdi, keyin sekin men hushimdan ketdim. Shundan keyin 15 kunmi 20 kun komada yotib, keyin o'zimga keldim. Bansadan chiqdim. Bansada keyin izimdan bordi profilaktika inspektori Oltiboy Xudoynazarov. "Nima bo'ldi?" dedi. Men aytdim, "Shunday shunday holat bo'ldi" dedim. "Gayimov Akbar 101 davlat nomeri mashina Hyundai mashina deb yuradi, Jo'rayev Sherzod" dedim. "Jo'ral Nuraliyevni nevarasi, sobiq hokim, viloyat hokimining" dedim. Keyin ertasi kun viloyat sobiq viloyat hokimi Jo'ral Nuraliyevning nevarasi Jo'rayev Sherzodni olib bordi bansaga. "Men" dedi, "aka, sizni kim urganini bilaman, men urganim yo'q, kursdoshlarim u bu" deb bahona qildi. Men aytdim, "sog'ayib ketang, gaplashamiz" dedim. Keyin doktorlar kelib baqir chaqirib ketdi, "nimaga chiqding" deb. Ularni keyin baqirib, ular qo'rqdi-da doktordan, "o'lib qolsa sizlar javob berasizlar" degandan keyin ketib qoldi. Keyin profilaktika inspektori uyimga borgan, uyimdagilarni aldab so'ldab, nima deb yozdirgan bo'lsa yozdirgan, ishni tinch deb bergan. Men keyin 3 oydan keyinmi 4 oydan keyin o'zimga kelib, noyabr oylarida kelsam, ish tinchib ketdi, yopilib ketdi. "Nimaga yopiladi?" dedim. Keyin men Jarqo'rg'on tuman prokuroriga, viloyat Surxondaryo viloyat prokuroriga arza tashladim. Meni yarashuv bilan hal qilib bergan ekan. Hech qanday yarashuv bo'lmagan narsada. Keyin jinoyat ishi qo'zg'atilib, birinchi marta Jo'rayev Sherzodga qo'zg'atib berdi jinoyat ishini. Qo'zg'atib turib, keyin nima bo'ldi? Bilmayman, tergovchilar o'yin qildimi, prokuror o'yin qildimi, uni menga qorong'i xullas kalom bu umuman yetalab yurdida, men senga bilsag'anada mening delam, arzalarim koptok misoli bunisiga tepilib yurdi. Keyin oxiri oqibatda meni o'zimni tuhmat qilyapsan deb ayblab sudga taqdim qildi. Sudda bo'lgan holatda edi, sud eksperimentlari bo'ldi, Qashqadaryoga ekspertizaga jo'natdi qaytadan, o'rga bordik, jarroh vrachlar 30 yillik tajribali vrachlarni chaqirib so'roq qildi. Hammasini so'roq qilgandan keyin menga nisbatan oqlov hukmini chiqardi-dan, meni urmagan, men tanimagan, men bilmagan bolani aybdor qilib qamoq berdi Jarqo'rg'on tuman sudi.
Keyin apellyatsiya bo'ldi, apellyatsiya berdik. Apellyatsiyani ham esa 3ta sudya ko'rdi. Sudyalarda ismdan chiqyapti, ism familiyasi. U qamalg'ich bolaning advokati Qobulov Hasan iltimosnoma bermoqchi bo'ldi. Iltimosnoma bermoqchi bo'lganda u iltimosnomani eshitmay turib rad qilib yotdi. Shundan menga ma'lum bo'ldiki, hukm o'zgarmasligi. Aytganimdek, mani hukmni o'zgartmadi. Oxirgi martasida men oqlangan jabrlanuvchi bo'lib turib, oxiri so'z berilmadi menga, oxiri so'zni ham eshitmadik. Umuman bizning oxiri so'zimizni ham eshitmadi. Bilmayman, sudda raislari ham hammasi ular tomon bo'libdi. U Bahodir Qodirov senator, hozirgi kunda senator Bahodir Qodirovni jiyani. Bittasi Jo'rayev Sherzod bo'lsa, bojasining nabirasi. Endi shu senator Bahodir Qodirov gaplashgandirda nima deb gaplashganmiz, u menga qarang'i. Mana endi meni bu boyvachchalar bir umrga yarim jon qilib tashladi. Mana kallam, mana shu joyida suyak yo'q, mana shu yerdan shu yergacha yirtilgan. Bir o'limdan qolganman. Mana shunday ahvolga sab yuribdi. Bu Jarqo'rg'on Surxondaryo viloyati Jarqo'rg'on tumanida umuman haqqat, adolat degan narsa yo'q. Meni ko'rayotgan, meni eshitayotgan bo'lsangiz, muhtaram prezidentim, sizdan iltimos qilib so'rayman, shu haqqatni, adolatni bir qaror toptirishingizni. Ayniqsa bu Surxondaryo viloyati Jarqo'rg'on tumani bu masala bo'yicha, adolatsizlik bo'yicha chirib ketgan. Hamma narsa bo'yicha nima kimdan Jarqo'rg'onda kimning oldiga borsangiz, ya prokuraturadan, ya ichki ishlardan, ya suddan, ya tergovdan norozi bo'ladi xalq, ya hokimdan norozi bo'ladi. Bu Surxondaryoda umuman adolat yo'q. Mana shuncha shikoyat jo'natganman, 100 dan ortiq shikoyat. Buning bir xiliga javob xati kelgan, bir xiliga kelmagan. Prezident Shavkat Mirziyoyev Miromonovichning virtual qabulxonasiga jo'natganman, bosh prokurorga jo'natganman, Oliy Majlisga, Oliy sudga. Hammasi bilmayman, umuman natija yo'q. Yarimlarda javob xati ham yo'q. Mana shuncha jo'natganman. Mana endi bilmadim, bundan tashqari men yana qancha jo'natsam qonuniy hal bo'lar ekan. Muncha xat jo'natishda kami qolmadi-da. Yana shuncha jo'natsam qonuniy hal bo'ladimi, uni bilmayman. Men advokat Ibragim Usman Ziyadillayevman. Demak, 2019-yil noyabr oyining boshlarida Normatov Eldar Karamatov ismli shaxs meni yonimga kelib, o'ziga yuridik yordam ko'rsatish haqida iltimos qildi. Men Normatov Eldardan Karamatovdan nima bo'lganligini so'rgan vaqtimda, demak, Normatov Eldar Karamatovich 2019-yil 2-maydan 3-mayga o'tar kechasi kech soat 23:00 atrofida o'ziga ilgaridan tanish bo'lgan Gayim Akbar hamda Jo'rayev Sherzod ismli shaxslar, demak, bosh qismiga urib, uni koma holatiga tushirib, tan jarohatiga yetkazib, voqea joyidan qochib ketgan haqida ma'lum qildi. Men Normatov Eldar Karamatovichga, demak, agar holat shunday bo'lgan bo'lsa, tuman ichki ishlar bo'limidan borib surishtirishini so'radim. Normatov Eldar Karamatovich Jarqon tuman ichki ishlar bo'limiga borib, demak, o'ziga nisbatan tan jarohati yetkazgan shaxslarga qanday chora ko'rilgan haqida so'ragan vaqtida, demak, ularga shaxslarga nisbatan hech qanday chora ko'rilmasdan, demak, jinoyat protsessual kodeksining 83-chi moddasi bilan tugatilgan haqda javob xati berishgan. Shundan so'ng men Normatov Eldar Karamatovichga nisbatan huquqiy yordam ko'rsatish haqida shartnoma tuzib, bu haqda, demak, o'sha Normatov Eldar Karamatovichni urib tan jarohati yetkazgan Gayim Akbar hamda Jo'rayev Sherzodlarning harakatda jinoyat alomati yo'q degan mazmundagi chiqarilgan qarorni bekor qilish haqida tuman prokuroriga hamda viloyat prokuraturasiga yozma ravishda shikoyat qildik. Bizning yozgan shikoyatimizga asosan, demak, 2019-yil 15-noyabr kuni o'sha Gayim Akbar hamda Jo'rayev Sherzodlarning harakatda jinoyat alomati yo'q deb chiqarilgan qaror bekor qilinib, kelgusida surishtiruv harakatlarini o'tkazish uchun Jarqon tuman ichki ishlar bo'limiga, tergov bo'limiga yuborgan ekan. Shundan so'ng 2015-yildan qaror bekor bo'lgan bo'lsa, 2019-yil 23-dekabr kuni aynan bitta shaxs, ya'ni Jo'rayev Sherzod nisbatan jinoyat kodeksining, O'zbekiston Respublikasi jinoyat kodeksining 104-chi moddasi 2-chi qismida jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Vaholanki, aynan shaxs Jo'rayev Sherzodga nisbatan qo'zg'atilgan bo'lsa-da jinoyat ishi, uni yanvar oyida 2020-yil yanvar oylarida Jarqon tuman IB tergov bo'limi tergovchilari tomonidan aynan Jo'rayev Sherzodni guvoh tarqasi so'roq qilingan. Normatov Eldar Karamatovich 2019-yil 2-maydan 3-mayga o'tar kechasi boshdan olgan tan jarohati yuzasidan o'sha kasalxonadan chiqqan kundan boshlab toki hozirgi kunga qadar ko'z sohasiga Jo'rayev Sherzod, bosh sohasiga esa Gayib Akbar tan jarohati yetkazgan haqida bot aytib kelmoqda. Takroran aytib kelmoqda. Lekin biroq Jarqon tuman tergov bo'limi tergovchisi
Fayzullayev, Shavkat Fayzullayevich 2020 yil 27 mart kuni aynan Yurayev Shirodning harakatda jinoyat alomati yo'q deb uning qismini tugatib, demak, normativ illa karomat uchun o'zini O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 139-moddasi hamda 238-moddasida ko'rsatilgan jinoyatlarni qasddan sodir etgan degan mazmunda jinoyat ishi qo'zg'atdi. Va ayblov xulosasi bilan Jarqin tuman sudiga yuborildi. Jinoyat ishlari bo'yicha Jarqin tuman sudi tomonidan ish mazmunan ko'rilib chiqilib, demak 2020 yil 1-iyun kuni tergov organ tomonidan tergov harakati bir tomondan olib borilganligi sudda asoslangandan keyin kelgusida qonli to'xtama kelish uchun demak Jarqin tuman ichki ishlar bo'limi tergov bo'limiga qayta jinoyat kod O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 417-moddasiga asosan qaytarib yuborildi. Demak, o'sha qaytarib bo'lgandan keyin ham hech qanday o'zgarish bo'lmasdan yana ilgargidek normativ illar karomatining o'zini 139 moddasi hamda 238 moddasi bilan yana aybdor deb topib, o'sha jinoyat ishlari bo'yicha Jarqin tuman sudiga yubordi. Sud jarayonida biz tomonimizdan, demak, o'sha ekspertiza xulosalariga shubha bo'lganligi sababli kelgusida qayta ekspertiza o'tkazish uchun Qashqadaryo davlat sudiga yuborish haqida iltimosnoma kiritdik. Demak, sud tomonidan bizning iltimosnomamiz qanoatlantirildi. Demak, Qashqadaryo davlat sud tibbiy ekspertizasi byurosining bergan xulosasida Narmatov Ellar Karamatovichning bosh qismidan olgan tan jarohati, demak, hayot uchun xavfli bo'lgan tan jarohatlar turkumiga kirishligi haqida xulosa berilgan. Unda, demak, Narmatov Eldorning bosh qismini olgan tan jarohati yiqilish oqibatida emas, balki biroq, demak, boshqa bir shaxsning qattiq jism bilan bir martalik urush oqibatida yetkazilgani haqida xulosa berilgan. Shundan so'ng jinoyat ishlari bo'yicha Jarqin tuman sudi Narmatov Eldorning harakatida, demak, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 139-moddasi hamda 238-moddasida ko'rsatilgan jinoyat alomatlari yo'q degan mazmunda Narmatov Eldorga nisbatan oqlov hukmi chiqarilib, Narmatov Eldor Karamatovich ko'rmagan, bilmagan, umuman tanimagan Qodirov Xurshid ismli bolani aybdor deb topib, unga nisbatan 5 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish tarqasida jazo qo'llanildi. Demak, o'sha sud hukmidan norozi bo'lib, Narmatov Eldor tomonidan jinoyat ishlari bo'yicha Surxondaryo viloyat sudi apellyatsiya instansiya sudiga apellyatsiya tartibida shikoyat kiritdi. Demak, shikoyatda Jarqin tuman sudi tomonidan qismangina adolat o'rnatilgani haqida, lekin asosiy aybdorlar Gayim Akbar hamda Jurayev Shirot ismli shaxslar hech qanday javobgarlikka tortilmagani haqida shikoyat kiritgan bo'lsa-da, demakda ko'rilish chog'ida jinoyat ishlari bo'yicha Surxondaryo viloyat sudi apellyatsiya instansiya sudi ham jinoyat ishlari bo'yicha Jarqin tuman sudi hukmi qonuniy chiqarilgan, adolatli chiqarilgan mazmunda hukmni o'zgarsiz qoldirildi. Lekin Normatov Eldor Karamatovich kasalxonadan koma holatdan chiqqan kundan boshlab jabrlanuvchi shu Normatov Eldor bosh qismini olgan tanjaq urgan vaqtda yiqilayotgan vaqtda ham Gayib Akbarning o'sha mashinaga qo'nib qochib ketayotgan holatlarini to'lig'icha ko'rgan. Bunga asosiy guvoh bitta guvoh bordiki, o'sha Narmatov Eldor Karamatovichni shu uyiga olib borgan taksisti o'sha birinchi so'roq qilib olganda tergov tomonidan so'roq qilingan vaqtda haqiqatdan ham Jo'rayev Sherzodning Narmatov Eldorning ko'z sohasiga urganligini tanib olish tergov harakati o'tkazgan vaqtda ham aynan Jo'rayev Sherzodni ko'rsatib turibdi. Lekin biroq tergov organ tomonidan ularning, demak, ehtiyojlarini o'zgartirmasdan ochib qo'yganligi uchun ular tergovda chalg'itib, kelgusida, demak, keyinchalik o'sha asosiy guvohni ham o'ziga og'dirib olib, bu sud tabiriga ko'rsatmasdan men ko'rganim yo'q edim, bilmayman, faqat yiqilib yotganini ko'rganman, deb ko'rsatma beryapti. Lekin o'sha dastlab birinchi bergan tushuntirishda, so'roqlarda bor haqiqatni aytib beryapti. Keyinchalik fikrdan qaytib ketyapti u. Endi bu hozirgi vaqtda Normatov Eldor bosh qismini olgan tan jarohati yuzasidan bu bir umr nogironga aylanib qoldi u. Buni o'sha agar kasallik tarixiga qaraydigan bo'lsangiz, kasallik tarixida o'sha kelajakda Normatov Eldor bosh qismidan olgan tan jarohati bo'yicha operatsiya qilinmasa, hayoti xavf ostida ekanligi ma'lum qilingan. Lekin bugungi kunda Normatov Eldor davolanish uchun mablag' bo'lmagani sababli hozirgi kungacha bosh qismini operatsiya qilindira olmasdan ko'chada sarson sargardon bo'lib, demak, faqat yuqori turuvchi organlarga adolat izlab shikoyat qilishdan nariga o'tmay yurib. Bu Surxondaryo viloyatida hech qachon bu Narmatov Eldorga olgan tan jarohati yuzasidan menimcha adolat qaror topmaydi deb hisoblayman. Biz endi istaymizki, kelajakda Narmatov Eldorning olgan tan jarohati uchun asosiy aybdorlar jazoga tortiladi deb umiddamiz. Hurmatli Rossiya tilchisi, yana bitta og'zaki qo'shiq bor edi.
Her bir tas ala ala adam muhakeme kılınışı gerek deyip sablayma matrasiyet için. Bu mesela bu matrasiyet için ben süt takibine atlık vereyim. Yazım rapşı. Yok bana şu bir tamamlama iş alıp parlatken sebebi yazım rapşı da raddeye vereyim. Ya o radde hukumat rasiyeti için başka bir mesele bu içe verirken hazır bu halk bu içe verirken bunda hukumat rasiyeti için. Bu içeri prasal kancılığı hukumat rasiyeti için. Bu benim kurbağım. Bunu bir tanemeyimin boğaşıdan ilgili yüzünün ki yarım bir evim diye bunu tamam oldu. Asası evde de tanış bir işin zoru ile, konum zoru ile açıkta terelebilirim. Kedoğlu var ama ben yüzüme bitip geldi hiç madde etmem. Ben kubaba bana çakla bir yer bilsem. Beni kılım kökü. Ben her şeyin kılım kökü kılım kökü ben kanun zor bana. Göremez. Bir yüzlerine bir neci madde etmem. Bunun için bana ayıbı yok olana oklu olduğunu çağırıp asası ayıbı kadar nesilerden kanunu çağırıyorum. Size anlatamazsın şu anda. Devam edin. O diyorum. Sıkıntı böyle sözü verirler. Thank you.